Mashalloh, qo'chqorni zo'rini olib boqaman deb yuradingizmi? Bo'lmasa bu videoni albatta oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Jasurbek Uz kanalining obunachilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari, qo'y, qo'zi qo'chqor va mana shunday Qirg'iziston Bishkek Arashan zotli qo'chqor ishqibozlar. Akalar o'ta zo'rlaridan yetib kelgan. Videoni oxirigacha ko'ringlar, erinmasdan. Bu xolisi narxini ham shunga yarasha qilib, chiroyli qilib narxini qo'yib berishga harakat qilaman. Xo'p, biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu arzonchilar, optimchilar yig'ilgan qishloq, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Hafta kuniga, xo'p, seshanba 2025-yil qishning 2-kuni akalar. Boshlangan kunlaring hammalaringga fayzli va barakotli bo'lsin deb video syomkalarimizni boshladik. Sizlardan iltimos akalar, videolarimiz yoqsa sizlardan iltimos like bosib, qo'llab-quvvatlab, likelarni bosib turinglar, xudo xohlasa narxini akalar yo'lida qilib qo'yib berishga harakat qilamiz. Xo'p, birinchi partiyamiz akalar soni 12 dona, hammasi qo'chqor, bo'y bastilari, xo'p, 80 plyusga olaverasiz. 80 ga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqorlar ko'ringlar, yosh oyligi 9 8 oylik atrofida. Oyoqcha suyalik, rosa boqadigan qo'chqorlar akalar. Ko'ringlar mana, mashalloh. Yeb ichishidan umuman muammo yo'q. Mana yeyishini qarang. Mana kasir. Akalar bular bor-ku, somonni ham shunaqa qilib yeydi. Yeb ichishini ko'rdim, yeb ichishdan umuman muammo yo'q. Kanalga obuna bo'ling aka. Qo'llab-quvvatlab, likelarni bosib, mana shu qo'chqor olaman deb yurgan akalarimiz bo'lsa, Telegram gruppalardan podlista qilib, yaqin birodarlarga, oshna og'aynilarga tarqatib turish ham esdan chiqmas. Xo'p, xudo xolasa akalar narxini qulay qilib qo'yib berishga harakat qilaman. Xo'p, buni hammasini bir joyda tortaman, hammasini olaman degan obunachilarimizga, xo'p, narxi akalar 5 million, 4 million 800 unaqa narxlar yo'q. Hammasini bir joyda oling. Bo'ladigan 4 million 700 ming so'mdan dastavkasi Samarqandgacha besplatni yetkazib olib borib beriladi. Mana qo'chqorlar. Nima deyapti aka? Like-ni bosing, xudo xolasa havas qilganda xonadonda 100 ta, 150 talab boqishlik inshaalloh nasib qilsin aka. Qo'chqorni qarang, mana havas qilib qo'yavering. Xudo xolasa mana zo'rlardan kelgan. Videoni oxirigacha ko'ring, bundan keyingi ham o'ta go'zallardan chiqaramiz. Mana qo'llab-quvvatlab likelarni bosib turinglar akalar. Like hech qanaqa pul megabayt olmaydi. Prosta shu videoni tezroq, ko'proq odamga tarqatib beradi. Hissalaring qo'shilib qoladi sizlarga ham. Akalar oxirigacha ko'rib turinglar, xudo xolasa bundan keyingi partiyaga ham o'ta zo'rlari bor. Mana qo'chqorlar bitta-bitta ko'ringlar akalar, xudo xolasa zo'r qo'chqorlar. Yeb ichishidan umuman muammo yo'q mana. Yeb ichishini ko'ring. Bitta-bitta o'tkazay mana ko'ring aka. Uzun-uzun asa suyalik polvon qo'chqorlar akalar mana. Mashalloh, qo'chqorni qarang. Mana. Aloqa chiqing aka, yoqqan bo'lsa xudo xolasa ishingiz bitadi. Jasurbek qiziqdim, 12 tasini olaman deb aloqaga chiqing, xudo xolasa ishingizni chiroyli qilib bitkazib berishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar akalar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga ham o'ta go'zallaridan, rosa boqadiganlaridan. Shunlari ham simjun, qaychida olingan oldin, keyin ozgina o'sib qolgan variantidan. Bo'ylari 80 plus minusga olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Qo'ylarda eti zo'r akalar, yemini yeb turgan. Xudo xolasa yemni taniydi, olib borib bemalol yemini berib boqaverasizlar akalar. Qo'chqorlar qaranglar, mashalloh. Qo'chqorlar birorta singan, chiqqan, oqsagani yo'q. Hammasi boqadigan, xudo xolasa zo'r qo'chqor bo'ladi. Kelajagi bor qo'chqorlar akalar. Soni 8 dona, yosh oyligi 9 oylik atrofida. Haligi qo'chqorlar sheriklar. Birinchi parda chiqqan qo'chqorlar bu ham sheriklari, hammasi bir joydan kelgan. Xudo xolasa narxini qulay qilib beraman. Shularni sheriklari akalar, bular o'ta go'zalidan qarang, qo'chqorlarni mashalloh turishini qaranglar bular. Aka hammasini oling, hammasini olishga tavsiya qilaman. Zo'r qo'chqorlar, yeb ichishi ham shu zo'r. Xo'p, soni 8 dona, yosh oyligini aytdik, bo'y pastlari 80 plus minusga olaverasiz. Xo'p, hammasini bir joyda tortaman degan akalarimizga narxi xudo xolasa qulay bo'ladi. Xo'p, hammasini bir joyda olaman desangiz, buni narxi 5 million 48 emas. Hammasini oling, bo'ladigan senani qo'yamiz. 4 million 600 ming so'mdan dastavkasi yetkazib olib borib beriladi. Toshkentgacha dastavkasi besplatniy aka. Qo'chqorni qarang, mashalloh. O'sha qo'chqor olaman degan akalarimizni Telegram gruppalardan tarqatib qo'yish ham esdan chiqmas. Mana qo'chqorlar qaranglar. Bitta yursin deb oldidan olaylik, mana oldidan ham ko'rsataylik. Mana akalar, ko'ringlar, qo'chqorlar haqiqiy. Go'sht yo'nalishida yorib yuboradigan bo'ladi. Haqiqiy emas, qo'chqorni qarang. Inshaalloh. Aka, kanalga obuna bo'lib, mana shunaqa qo'chqor olaman degan akalarimiz bo'lsa, Telegram gruppalardan подлица qilib qo'yinglar. Xudo xohlasa, qo'chqorlar zo'r, asab boqadigan qo'chqorlar, akalar. Aloqaga chiqsangiz ishingiz bitadi. Абсолютно aloqaga chiqing. Jasurbek, qiziqdim, mana shu qo'chqorlarni men boqaman deb telefon qiling, aka, xudo xohlasa ishingizni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Доставка sida muammo yo'q, доставка sini kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab доставка ni yetkazib beramiz. Aloqaga chiqavering, aka, yoqqan bo'lsa tirs laykni bosib aloqaga chiqing, ishingiz bitadi. Keyingi partiyaga navbatni beramiz. Videoni oxirigacha ko'ring, aka, qo'chqorlar zo'rlar kelgan. Mana qo'chqorlar juda ko'p. Aloqaga chiqaveringlar, aka. Qanaqa qo'y kerak desangiz, xudo xohlasa bor. Keyingi partiyaga navbatni beramiz. Keyingisida zo'rlari chiqadi. Oxirigacha ko'rib turinglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana oxirgi partiyaga mana tarbiyalab zot yo'nalishda boqaman degan akalarimiz bo'lsa, mana shu ikkovini xudo xohlasa oling, zo'r qo'chqor bo'ladi. Bo'ylari 80 plyusda, yosh oyligi 10 oylik atrofida. Asa boqadigan qo'chqorlar, razrezlari ham, dumbalari ham tikka-tikka. Olib borib, shuni boqing, xudo xohlasa rahmatini aytasiz. Yeb ichishda umuman muammo yo'q aka. Yeb ichishi vahshiy udor. Mana yeb ichishini ko'ring. Umuman muammo yo'q yeb ichishda, xudo xohlasa kelishtirib beriladi aka. Ikkovini olaman degan obunachilarimizga xo'p, bir joyda olsangiz ko'ringlar, mana shu ikkalasini olib boqaman degan obunachimiz bo'lsa, xudo xohlasa narxini aka kelishtirib beraman narxini. Anaqa 6.5, 6 anaqa narxlar yo'q. Bir joyda ikkalasini qiziqdim degan obunachimizga bo'ladigan narxi 5.5 million so'mdan, dastavkasi xo'p, Toshkentgacha besplatni yetkazib olib borib beriladi aka. Uni qarang, qo'chqorni, mashalloh. Mana qo'chqor. Nima deyapti? Makkadan ber menga deyapti qo'chqor. Laykni bosing o'sha yerga aka, mana qo'chqorni qarang, mashalloh. Jonivorlar yeyishini qarang. Mana. Aloqaga chiqing aka, yoqqan bo'lsa laykni bosib aloqaga chiqing. 5.5 million so'mdan 11 million so'mga jupini olgan odamga ketdi. Aloqaga chiqavering aka, yoqqan bo'lsa. Qo'chqorni qarang. O'zim qo'l bola qilib boqib yuraman. Zotini ko'paytiraman degan akalarimiz bo'lsa, mana shu ikkalasini olishsin, xudo xohlasa baraka topishadi inshaalloh. Qo'chqorni qarang. Akalar, videoda so'zda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hammani chorvasiga Alloh taolo baraka bersin, kasbkoriga Alloh baraka bersin. Bizni videolarda kuzatishda davom etinglar, xudo xohlasa tez-tez video qo'yishda biz ham harakatdamiz akalar. Qo'llab-quvvatlab layklarni bosib, kommentariyaga chiroyli izohlardan berib turinglar. Xudo xohlasa qo'chqorlar zo'rini chiqarishda biz ham davom etaveramiz. Videoni oxirigacha ko'rganlardan hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. Ishlaringga omad. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.